Kimsa har qaysi tomon bo'lar ekan, oqibat aybdor zamon bo'lar ekan. 5 kunlik dunyoda bilganim, do'stlar, odamning yomoni yomon bo'larkan. Birovning qalbini bo'lmaydi bilib, yiqilsang ustingdan ketarkan kulib, hattoki shaytonga ustozlik qilib, odamning yomoni yomon bo'larkan.